Chapillamasdan ye. Ha, kelin, sizga joy yo'qmi? Yo'q ekan. Boring, oshxonada ovqatlaning. Shunday qiling. Man ovqatlar hammasini suzib ketibman-da. Qozonda ovqat qolmadimi? Ha, ber, bir ikkita go'sht ber, onasini ham sen. Ha, suyakligini ber. Ha, piyoz ham qo'shib ber, piyoz bilan yeysiz mazza qilib. Yoqimli ishtaha, yanga. Boring, osh bo'lsin, chop qiling kelin. Kelin, tarvuzni ham kesib keling. Xo'p. Ey kelin. Tarvuzga tegmasdan turing, telefon bo'lib qoldi. Hozir. Ha, Rahimboy. Ah. Qachon? Kelin, shuni oshxonaga kirib turing. Shunday gaplashib olay telefonda. Bitta tarvuz ber kelinga. Boring, ermak qilib turasiz, boring. Tishlangan-ku bu. E, kelin, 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 kelin. Ha, kelin. Ishingiz yo'qmi? Hamma ishlarimni qilib bo'ldim. Boring, idishlarni yuving, biz oilaviy shunday gaplashib olayotgan hisob kitobimiz bor edi. Yuvib bo'ldim. Chaying bo'lmasam kelin. Mayli, mayli. Yanga, mana shuni ham musorga tashlab yuboring. Voy, o'lay. Ha, qizim tinchlikmi? Dadam, pavi parashogimiz tugagandi. Iya. Yerimni dog' kiyimlari ko'payib ketgan. Bavi zo'r parashokda hamma dog'larni ketkazadi-da. Bo'ldi, o'lsin shu Bavi. 10 tog' beraman. Tinchlikmi? Ering urdimi? Nimaga yig'layapsan? Yancha, siz chiqib turing, dadam bilan seryozni gaplashib olaylik. Ey, ennalaringni eshagimanmi? Kirib tur, chiqib tur, borib tur de. Men ham shu oilani a'zosiman, men ham tirik jonman, odamman. Sizlar bilan bir dasturxonda o'tirib ovqat yeyishga haqqim yo'qmi? Eshakni o'zi halol, go'shti harom ekanda, ha? Ye toshlaring. Ey, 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 kallangni ola. Chugurmaga o'xshaydi. Kelin, hamma gaplaringiz to'g'ri. Haqiqatan shu haqda hech o'ylamagan ekanmiz. Siz oshxonaga kirib turing, bo'lmasam biz hozir shu haqda gaplashamiz, bo'lmasam, ha? Ko'tara shunaqasi. Aliya, assalom qarindoshlar. Tabingizlar, biz Toshkent sutida. Mardonbek qo'ylarni olib kiribdimi? Qo'yingiz jim turib turing, anaqa qilib turing. Ay, Toshkent sutiga keldik. Shunday chiroyli, ay, ko'zlar. Magic City. Ha, Magic City ekan. Kelingizlar sizlar ham, maylimi? Hozir rasmlarga tushaman-da, shunday jo'nataman. Voy, Osinjon, muncha mazza sizga. Juda chiroyli joylarda aylanib yuribsizlar, ko'z tegmasin iloyim. Yo'l aylansang menga nima so'qimlar. Undan ko'ra uyingni jiynashtirib o'tirsang bo'lmaydimi? Qayerga borsa videoga tashlaydi, men ichimni kuydirib. Minglarga kirib yuring. 40 mayizni yeganlarim, dunyo turguncha turing o'zimning jigarlarim. Sizsiz bu holim yomon. Onadan tug'ishganlarim, baxtimga bo'ling omon o'zimning jigarlarim. Voy, Osinjon, rasmlaringiz zo'r chiqibdi. Biz borgan joyga endi boribsizlar-da? Yonida svetofor bor, qizil, yashil, sariq yonadi. Biz qachon bordik bu yoqqa? Hech qachon bormaymiz. Siz mana shunaqa sumarligingiz bilan men qishloqda svetofor ham ko'rmay o'lib ketamanman. Men shunaqa adashgan ko'r qizmanman. Betingiz qursin, bordik deb qo'yavering. Kim ko'rib boryapti? Oltin boshing omon bo'lsin. Topganing dollar bo'lsin. Mana tashkillarda o'qitdi, qarang otasi. Restoranlarda o'tirg'izdi. Endi restoranlarga olib keldim. Bunday chikin narsalar olib berdi, mana qarang. Mojitolar olib bergan. Ana, kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li shunday. Mana 1 million shot bo'pti. Nima deysiz? Kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li olib keladi shunaqa joylarga. Ey, Toshkentga borib osh yeganini maqtayotibdi. Undan ko'ra manancha shashlik yemaydimi? Ana nima edi, temir darasiga tiqib shashlikmi, nima go'sht pishirarku, nima edi? Men qaydan bilay u nima bu? Men ham bilmayman-da, videoda ko'rganman faqat. Ana, ana qarindoshlar, biz metrodamiz. Muncha salqin bu yer. Otasi sharmanda qilmang. Biz yerning ostidamiz-ku, antena yo'q-ku. Jinnimisan? Maniki Mobius sim kartasi. Yer ostida ham, tunnelda ham, metroda ham antenasi tikka-tikka turadi. Ularning yer osti stansiyasi bor-ku. Hozir biz rasmlarni jo'natamiz sizlarga. Toshkent satangda tushganmiz. Ota bo'lib, ota qadrini bilayapsiz. Ona bo'lib, ona dardini bilayapsiz. Ular kabi biz ham bugun g'animatmiz. Keling siz ko'rishaylik jigarlarim. Boshqacha. Chidolmayman, chidolmayman. Ko'rishga ko'zim yo'q. Ненавижу. Gruppangizga ham, qarindoshlaringizga ham, hammasiga o'chirib tashlayman. Man gruppadan chiqib ketaman men. Gapirmang, gapirmang, gapirmang. Ya, Huvaydo Pakunili chart gruppadan chiqib ketdi. Ko'rolmagan. Man aytdim senga, ko'p maqtanmaylik dedim. Bu ko'tara olmadi. Orqasi jondi. Rossiyada o'zbekistonlik erkak 7-qavatdan tushib ketgan bolaning hayotini qutqarib qoldi. Akaga pul kerak, mana pul. Nima qilish kerak buni? Mana bunaqa qilish kerak. Dadasi! Dadasi! O'tiringda! O'tiringda! Dadasi! Dadasi, Rossiyaga ketasiz. Hozir ketasiz. Borib стройка da ham ishlamaysiz. Сварщик lik ham, malyarlik ham qilmaysiz. Дворник bo'lasiz, дворник bo'lasiz. Mana Xayrilla tepadan bolani ushlab olib, qarang, milliarder bo'lib ketdi. Siz ham дворник bo'lib, faqat yuqoriga qarang, tepaga qarang. Biror nima tushib ketsa, shartta ilib oling. Xo'p, yuqoriga qarang, yuqoriga qarang. Dadasi, umidim sizdan katta. Boy bo'lib ketsak, mana uylarni qaytadan remont qildiramiz. Yuqoriga. Dadasi, remont qilamiz. Yuqoriga qarang, dadasi. Ha. Ay, boy bo'lib ketsangiz, o'shadan tufli olasiz. Yuqoriga, dadasi. Yuqoriga qarang. Ana, dadasi, nima qildi? Ildingizmi? Tushmadimi? Bugun hammi? Mayli, dadasi, yuqoriga qarang. Yuqoriga qarang. Noumid shayton. Umidimiz katta sizdan. Hammaga kulgan baxt meni yerimga kulmaydi. Bashara ham kuladigan bashar emasda. Ala, dadasi, tushdimi? Tushmadimi? Nimaga hammaga tushgan narsa sizga tushmaydi? Yuqoriga qarang, yaxshiroq qarab yuring, dadasi. Ye. Ana, ana, tushyapti. Ana, ana, tushyapti, tushyapti. Ana, ana. Nima ekan bu? Axlat tushibdi-ku. Hech bo'lmasa bir pishak mishak tushsa ham mayli edi. Ha, o'zimni красавчик o'g'lim. 40 mingga tortgansan-da, barka, mana chiroyliligingni qara. Voy, o'zimni bolamdan, voy, bolam bolasini erkalatsa aylanaydi. Bolangni erkalatganing ko'rib, ay, seni erkalatganlarim esimga tushib ketdi. Ay, o'pib, o'pib, mana shu basharalaring osiltirib yuborardimi? Qanday mehribon ona bo'lganman, a, bolam. Mehribon ona? Har oynani sindirgan mana shu royatganga o'zingni. O'g'lim kechagina apirgan to'pini qanday jo'g'atding, ha? E, qimmatga apirding. A, bugun tepding. Hay, bolama, a, bir yo'qolgan narsa topiladi. Ko'nglini sindirma bolani, bolam. Ammo san narsa yo'qolib kelganga biron marta urushganman, a? Kechirimli ona bo'lganman. E, molni yo'qotib keldingmi, mol? A, jildirib qo'ygandim soyag'a, bo'shalib ketibdi. Bor, bug'doyga tushgan bo'lsa, go'shtga topshirib yuboradi. Tez topib kelmasang, uyga kirma. O'g'lim, to'rtta olma, to'rtta onar, keyin to'rtta boyachan haligi julni bor-ku. Kivi. Ha, kivi nechta meva bo'lyapti общий? 15 ta. Qanaqa 15 ta, 12 ta, qara, to'rtta olma deb. Hey, hey, a, urushib ham dars o'rgatadimi, bolam? A, bu turishda kallasiga kiradimi, a? A, man senga qanday o'rgatardim? Dona dona qilib tushuntirardim. Muloyim ona bo'lganman-ku. Muloyim ona? Ha, ikkala 62 da. Qanaqa 62, a? Qanaqa 62? Hali ikkalaga kelganimiz yo'q. E, qanday kelmaysan? Boshidagi o'sha ikki karra, boshidagi. Bolajonim, nimalar ko'tarib yuribsiz? Shu Neverlandsga bunda mahsulotlarni oluvdim-da. Germaniya xom ashyosida tayyorlangan. Hidlari ham xushbo'y, sovun shampunlari juda tez yuvilishga moslashgan. Eng asosiysi halol. Voy, xuddi mendek mehribon ota ona bo'libsan-da, bolam. Men ham seni shunaqa zo'r mahsulotlarga cho'miltirardim, a? Zo'r mahsulotlarga? Aya, ko'zim achyapti, ko'zim. Yetar! Ochma ko'zingni, e? Og'zing bilan nafas ol. O'chir og'zingni, e? To'g'ri tur, qulog'ingga suv kirib ketadi, mana to'g'ri tur. Og'zing chayqa, suv boryapti. Bo'ldi-da, birallangiz, ikkalangiz mehribon ona, bir bala ona, u uyda bu uyda deb turib. Kuchukday urgansiz, kuchuk rahmi kelgan menga. Nima? Ya, nima deding? Tiling chiqib qoptimi sani? A? Sani odam qilgan kim? A? Bo'yniginang uzr-ku. Ana endi katta odam bo'lib qolding-da. Ona kerakmas bo'lib qoldi-da. Betimga shartta shartta, shartta shartta gapirishingda qara, bo'yniginang chirisin seni. Hali ham rahmim kelib, avaylab urdim seni. Rahmdil onaman-da. Rahmdil ona? Aliya, assalom, qarindoshlar. Tin qaram. Topingizlar, biz Toshkent sutida. Mardonbek qo'ylarni olib kiribdimi? Qo'yingiz, jim turib turing, anaqa qilib turing. Ay, Toshkent sutiga keldik, shunday chiroyli, ay, ko'zlar. Magic City. Ha, Magic City ekan. Kelingizlar sizlar ham, maylimi? Hozir rasmlarga tushaman, shunday jo'nataman. Voy, Osimjon, muncha mazza sizga, e. Juda chiroyli joylarda aylanib yuribsizlar, ko'z tegmasin, iloyim. Yo'l aylansang menga nima, so'qimlar. Undan ko'ra uyingni jiynashtirib o'tirsang bo'lmaydimi? Qayerga borsa videoga tashlaydi meni ichimni kuydirib. Minglarga kirib yuring. 40 mayizni yeganlarim, dunyo turguncha turing, o'zimning jigarlarim. Sizsiz bu holim yomon. Onadan tug'ishganlarim, baxtimga bo'ling omon, o'zimning jigarlarim. Voy, Ovsinjon, rasmlaringiz zo'r chiqibdi. Biz borgan joyga endi boribsizlar-da? Yonida svetofor bor. Qizil, yashil, sariq yonadi. Biz qachon bordik bu yoqqa? Hech qachon bormaymiz. Siz mana shunaqa sumarligingiz bilan man qishloqda svetofor ham ko'rmay o'lib ketamanman. Man shunaqa adashgan ko'r qizmanman. Betingiz qursin, bordik deb qo'yavering. Kim ko'rib boryapti? Oltin boshing omon bo'lsin. Toppaning dollar bo'lsin. Mana tashkillarda o'qitdi, qarang otasi. Restoranlarda o'tirg'izdi. Endi restoranlarga olib keldim. Bunday chikin narsalar olib berdi. Mana qarang. Mojitolar olib bergan. Ana, kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li shunday. Mana 1 million shot bo'pti. Nima deysiz? Kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li olib keladi shunaqa joylarga. Ey, Toshkentga borib osh yeganini maqtayotibdi. Undan ko'ra manancha shashlik yemaydimi? Ana nima edi, temir darasiga tiqib shashlikmi, nima go'sht pishirarku, nima edi? Men qaydan bilay u nima u? Men ham bilmayman-da, videoda ko'rganman faqat. Ana qarindoshlar, biz metrodamiz, muncha salqin bu yer. Otasi, sharmanda qilmang, biz yerning ostidamiz-ku, antenna yo'q-ku. Jinnimisan? Maniki Mobius sim kartasi. Yer ostida ham, tunnelda ham, metroda ham antennasi tikka-tikka turadi. Ularning yer osti stansiyasi bor-ku. Hozir biz rasmlarni jo'natamiz sizlarga. Toshkent satangda tushganmiz. Ota bo'lib, ota qadrin bilayapsiz, ona bo'lib, ona dardin bilayapsiz. Ular kabi biz ham bugun g'animatmiz. Keling, siz ko'rishaylik, jigarlarim. Boshqa chidolmayman, chidolmayman. Ko'rishga ko'zim yo'q. Ненавижу. Gruppangizga ham, qarindoshlaringizga ham, hammasiga o'chirib tashlayman. Men gruppadan chiqib ketaman men. Gapirmang, gapirmang, gapirmang. Ya. Huaydo Pakunili chart gruppadan chiqib ketdi. Ko'rolmagan. Men aytdim senga, ko'p maqtanmaylik dedim. Bu ko'tara olmadi. Orqasi jondi.